Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan yana Let's Go to Korea kanali. Bugungi ma'lumotimiz Janubiy Koreya Respublikasi Xalqaro topik koreys tili bilim darajasini aniqlash topik testlari imtihonlari 2026-yilda qaysi tartibda, qachon imtihon bo'ladi, imtihon o'tkazilish sanasi, imtihon natijalarini e'lon qilish sanalarini 2026-yil uchun e'lon qildi. Ya'ni bularning hammasi O'zbekistonda o'tkaziladigan imtihon sanalari. Hammamizga ma'lumki, imtihon sanalari ma'lum bo'lgandan 1 oy, 2 oy avval imtihonga registratsiyadan o'tish ochiladi. Ya'ni hozirda imtihonni o'tkazish tartibi 2 xil yo'nalishda IBT, PBT yo'nalishlarda bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, shu jadval orqali ko'rib bilib olishlaringiz mumkin. Let's Go to Korea kanalini doimiy ravishda kuzatib borsangiz, imtihondan avval registratsiya bo'lishi va registratsiya qanday tartibda o'tkazilishini ham ko'rishingiz mumkin.